Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarim. Bahor oylarida qanaqa kosmetika yoki qanaqangi yuzga uxodovi protseduralar mumkin emas? Iloji boricha agar massaj qilib yurgan bo'lsangiz, maslalar bilan massaj qilib yurgan bo'lsangiz, maslalarni atmen qilingda, o'rniga guruch suvidan foydalanishga harakat qiling, chunki bahor yoz oylarida masla ishlatganingizda yuzingizga SPF surib turib ham dog' tushish ehtimoli bor. Va yana qaysi mahsulot ehtiyot bo'lish kerak? Albatta limon. Limonlik maskalardan ehtiyot bo'ling va men YouTube'da ko'rsatganman mumiyo. Mumiyo ham bahor yoz oylarida mumkin emas, yuzingizga dog' tushirib qo'yishi mumkin. Umid qilamanki video foydali bo'ldi. Paka-paka.